Albatta ona yurt ohanglari konsert dasturida albatta bizning O'zbekiston go'shamizdagi har bir go'zal san'atidan bahramand bo'lamiz. Vodiydan bahramand bo'ldik. Mana endi Xorazmcha usulda go'zal tarona eshitdik. Endi navbat bu endi Qashqadaryocha bo'luvdi. Surxondaryolilar bormi? Aylanib keting. Ana endi navbat O'rol Narziyev, Zilola Azizovaga go'zal duet. Marhamat, marhamat. Aylonayin qora qoshi ko'zingdan, kulib turar sepkil bosgan yuzingdan. Oshiq bo'ldim nozik gulim o'zingga, nega buncha ishonmaysan so'zimga? Oshiq yigit bu gaplaring o'tmaydi, sevishingga hech ham ko'zim yetmaydi. Oshiqlarim tanlagina shuni bil, yaxshi qizlar mahalladan ortmaydi. So'ra nimalar qilay, otangni ko'ndirib sani olib ketay. So'ra otimdan qo'limni so'ra, boshqa yigit ilib ketmasdan ko'ra. So'ra nimalar qilay, otangni ko'ndirib sani olib ketay. So'ra otimdan qo'limni so'ra, boshqa yigit ilib ketmasdan ko'ra. Qizlarning bitta-yu bitta donasi, gullarning eng sara lolasi. Rozi bo'lsang borib sochib yo'lingga, bir kun kelib dermikanman onasi. Badalari daryo kabi to'shdimi, bu yigitcha jahatidan oshdimi? Bu ko'nglimni orzularga to'ldirib, boshlarimdan zebu zarlar toshdimi? So'ra nimalar qilay, otangni ko'ndirib sani olib ketay. So'ra otimdan qo'limni so'ra, boshqa yigit ilib ketmasdan ko'ra. So'ra nimalar qilay, otangni ko'ndirib sani olib ketay. So'ra otimdan qo'limni so'ra, boshqa yigit ilib ketmasdan ko'ra. Do'mbiramni chalaman, baribir sani olaman. Otang sani bermasa, soqolidan julaman. Mana o'zicha olarmush, boshimda gullar socharmush. Otamni ko'rib qo'rqqanidan devarosh qocharmush. So'ra nimalar qilay, otangni ko'ndirib sani olib ketay. So'ra otimdan qo'limni so'ra, boshqa yigit ilib ketmasdan ko'ra. So'ra nimalar qilay, otangni ko'ndirib sani olib ketay. So'ra otimdan qo'limni so'ra, boshqa yigit ilib ketmasdan ko'ra. Rahmat, salomat bo'linglar. Umringlar uzoq bo'lsin. Baraka topinglar. Juda chiroyli. Rahmat, umringlar uzoq bo'lsin. Charchamanglar, toliqmanglar, Xudo xolasa. Konsert zo'r bo'lyapti. Alpomish Mediaga kattakon rahmat deymiz. Kelajakdagi ishlariga omad tilaymiz. Alpomish Mediani yana ham zo'r konsertlar qo'yishini kutib qolamiz. Xudo xolasa, bundan ham zo'r bo'lishini tilab qolamiz. Ishlariga omad, hammaga omad.